Bonusiga mana shu бензопила ni qo'shib oling. Rokson дробилка ni erkagi keldi, sizlarga ishlatib ko'rsatamiz. Перчатка kiyib oldim mana, qo'lda asrash uchun перчатка обязательно kiyib oling. Somon chiqaramiz. Mana yana somon chiqaramiz. Ko'ryapsizlarmi, somon chiqardik. Endi makka poya beramiz. Mana makka poyani ho'lini tiqib ko'rsatamiz. Mana дробилка mizni ishlash jarayoni, somon poya, makka poya, sholi poxol hammasini ishlatib tekshirib ko'rsatdik. Ushbu дробилка miz ikkita tomonli bo'ladi. Bir tarafini yopib, bir tarafidan ham chiqarsangiz bo'ladi. Xohlasangiz ikkita tomonidan chiqarasiz. Xohlagan mahsulotingizni o'ta chiroyli qilib chiqarib beradi. Kimga shunaqa original дробилка lar kerak bo'ladigan bo'lsa, Roksonga kelaverasizlar. Bonusiga mana shu бензопила ni qo'shib oling. Atiga 2,5 million so'mga mana shu дробилка mizga mana shu бензопила ni ham qo'shib bergan holda 2,5 million so'mga beraveramiz. Bitta original дробилка ikkita tomonli va bitta бензопила atiga 2,5 million.